Ustakalar svarchikdan azoblashdi qattig'i. Oy do'stim, ayt nega holing parishon, zakaz yo'q yuraging ezilyaptimi? Go'yoki dunyoda birgina sening zakazsiz kunlaring cho'zilyaptimi? Ishingda unum yo'q, sexingda tinchlik, nasiyalaring puling bermayaptimi? U ham yetmaganday og'ir kuningda banklardan kredit chiqmayaptimi? Siqilma, mehmondir tanangda bu jon ham, klientlar uchraydi yaxshi-yu yomon ham, izlasang topilar har mushkulga iloj. Gar sezonda bosmasang qaytmas sezon ham. Sandan ham, mandan ham, undan ham, bundan ham, bizdan ham, zo'rdan ham qolar bu sezon. Mana shu videoga maksimalni layk bos. Bizni ko'pchilik o'yladiki, buni ham kemasi cho'kdi deb o'ylashdi. Bizni kemamizni cho'kdi deb o'ylaganlar bizning kemani suv osti kemasi ekanligini esdan chiqarib qo'ygan. Biz cho'kkanimizda ham faoliyatda bo'lamiz. Bizni kemamiz sizlarni somon kemanglardan emas. Bizniki подводный лодка. Suv ostida ham suza oladigan kema. Biz cho'kkanimizda g'alaba qilayotgan bo'lamiz. Buni sizlar bilmaysizlar.